Assalomu alaykum, hurmatli Narx-navolar kanalimiz obunachilari, hurmatli mijozlar. Bugun Surxondaryo viloyati Denov shahridan Artel rasmiy do'konidan konditsionerlar narxlari bilan tanishib o'tamiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Denov shahar, Indenim savdo markazining ro'parasida joylashgan Artel rasmiy do'konidan ko'rsatib o'taman. Xo'p, eng kattalaridan boshlayman. Artelda 18 talik, xo'p, invertor motorlik 8 800 000 so'm. Invertori bor, invertorlik. Bundan keyingilari 12 talik Avalon brendidan. Bu ham shunday, Wi-Fi'lari bor, invertor motor, xo'p, narxi 8 million so'm. Keyin 12 talik Artel varianti bor, u ham invertor motor. Uni narxi 7 200 000 so'm. Oq rangisi 7 million so'm o'zi. Xo'sh, bu yerda narxlar tushgan. Artel 5 million so'mdan 12 taligi. 5,5 million so'm, mana pastdagisi ko'rib turganingiz. Bu ham invertor motor. Mana bu 5 700 000 so'm. Bular ham xuddi shunday motor invertor. 5 700 000 so'm 12 talik. 5,5 millionga chillachini 12 taligi 5 500 000 so'm. Bu ham invertor motorlik ekan. Xo'p, bu yerda yana Artel 9 talik 5 million so'm. Bu ham motori invertor. 9 talik 5 400 000 so'm. Grand Hyper degani. Bu 5 400 000 so'mga 9 talik. Chillachini 9 taligi ham 5 million so'm. Bu ham invertor motorli bo'ladi. Ayni vaqtdagi konditsionerlar tushgan 2026-yil boshida.